Hurmatli obunachilar, mana shu issiqxonaga bahor oylarini boshlarida bizga tashrif buyurgandik va Rossiyada ishlab chiqarilgan Minivata mahsulotlarimizga atirgul ekayotgan jarayonda biz ishtirok etgandik. Mana endi hozir bugungi kunga kelib natijasini o'zinglar ko'ra qolinglar. Agar sizlarga mana shunaqangi Minivata mahsulotlari kerak bo'lsa, Ali Baraka tashrif buyuring. Biz o'zimiz taqalgan maksimal optim narxlarda qilib beramiz va katta assortimentda buyurtma asosida ham zakaz qabul qilamiz. Ya'ni Rossiyadan прямой o'zinglarning joylariga yetkazib olib kelib beramiz. Ali Baraka barakali hosilingiz manbai.